Mana qarang, yuzlar ham o'sha to'yilishganda mana bu yoqdan chiziq tushgan. Mana bu yoq o'sha podvorodik boshlandi. Mana bu yoq. O'sha ozishlikni boshlamasak mana bunaqa blog bo'lar ekan. Do'stlar, mana shu yumaloq yuzni ozg'in stroyni yuzga aylantiramiz. Mana bundan bu yog'ini olib tashlaymiz inshaalloh. Bunga bir 2 haftalar kerak bo'ladi. Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Nurdiner Gash kanalini ko'rib turganimdan xursandman. Do'stlar, xabaringiz bor, bir necha oy avval, ya'ni 10 kilogramga ozish rubrikasini boshlagandik. Afsuski, baxtga qarshi kanalimiz bloklanib qoldi. Ya'ni adashmasam oktyabr oyida boshlagandik. Dekabrgacha 10 kilogram ozamiz deb 2 oyni maqsad qilgandik. Xo'p. Noyabrni nechinchi deb noyabrda kanalimiz bloklandi, shu bilan qolib ketdi. Ozishligimiz ham. Xo'p, men ham ozishligimni to'xtatib qo'ydim keyin. Kanalimiz ochilgandan keyin obunachilarimiz bilan birgalikda ozamiz deb xabaringiz bo'lsa 23 mart kuni e'lon qilgandim. Kanalimiz qaytdi deb. Naq 4 oy bloklanib qolib, 4 oydan keyin ochildi. Alhamdulillah. Mana ro'zani yarmida to'g'ri keldi menimcha. Ro'zani o'tkazishimizni kutdik. Ro'za o'tib, mana bugun xudo xolasa boshladik yana o'sha ozishlik rubrikamizni sizlar bilan birgalikda. Kanalimizdan uzoqlashmang do'stlar. O'tgan kuni jonli efir ham qildik. Ozmabsiz-ku, yana semiribsiz-ku degan o'sha jonli efirimizni qotib-qotib qolgani uchun to'xtalib o'tmadim sabablariga. Video qilib tushuntirsam yaxshiroq tushuntiraman degan maqsadda o'sha kun to'xtalib o'tganim yo'q edim. Chunki kanalimiz qulflanib qolgandan keyin u mantiqsiz-da, prosta ko'zim ozishligim, keyin raskazat qilishim. Nima qilganman, nima yeganman, o'sha nimaga ozish kerak bo'lsa, men 30 kg davni ozib qo'yganman. 3-4 yil avval ozib qo'yganman. Va gapirib berganman. Bu rubrikani boshlaganimdan maqsad sizlar bilan real vaqtda sizlarning ko'zingizni oldida ozish kerakligini maqsad qilib boshlagandim. Vaqtga qarshi kanalimiz yopilib qoldi, video qo'ya olmadik. Xo'p, o'shaning uchun men ham ozishni to'xtatib qo'ydim. Men aytdim, qachon kanalimiz ochilsa, inshaalloh o'shanda ozaman deb. Mana xudoga shukr kanalimiz qaytdi. Yana bir bor sizlar bilan birgalikda 10 kg ozishlikni boshladik. Mana qarang, yuzlar ham uje to'yilishganda mana bu yoqdan chiziq tushgan. Mana bu yoq uje podvorodik boshlandi. Mana bu yoq. O'sha ozishlikni boshlamasak, mana bunaqa blok bo'lar ekan. Mana bunda qilsak, mana bu yerdan ham ketdi. Uje paydo bo'lyapti. Bu yaqqol bilinadi. Mana shuni yo'qotishimiz kerak deydi-ku. Xuddi mana shu narsani kuzatsangiz, qanday qilib yo'qotish kerak? Ko'zingiz oldida yo'qotamiz. Ya'ni bunga bir upraznilar qilish shart emas. Bugun aytgancha birinchi kun yurishga chiqdim. O'zingizdan ko'p narsani talab qilmaydi. Birinchi kundan yugurish shart emas. Ya'ni yursangiz bo'ldi. Xo'sh. Hozir necha qadam yuribman? 5063 qadam yurganmiz. Xudo xolasa bu kelgunimiz, hozir qaytgunimizcha ham shuncha yursak 10000 qadam yurgan bo'lamiz. Ya'ni bir chiqishimizda. Xo'p, endi buni videomizni yoshi katta onaxonlar, otaxonlar ko'radi, yoshi katta insonlar ko'radi. Ya'ni birinchi kundan 10000 qadam yuring demaymiz. 2000 qadamga qurbingiz yetadimi, 3000 qadamgami? Shuncha yurasiz bo'ldi. Xohlang 1.5000 qadam yuring. Sekin-sekin yurishlikni ko'paytiraverasiz. Xo'sh. Bugungi tarozimizni ko'rsatkichi 102 kilo 600 gram. Endi sizlar bilan 10 kilogram emas. 90 kilogramga tushish uchun 12.5 kilogram ozishimiz kerak. Bundan buyog'iga har kuni kunlik qo'yib boraman. Bugun ozishligimiz birinchi kuni, ertaga ikkinchi kuni, undan keyin uchinchi kuni kunlik video qilib boraman. O'tgan safar ko'rgan bo'lsalaringiz, har 3 kunda, 4 kunda chiqdim. Ya'ni 3 kunda nimalar qildim, nimalar yeyapman, 3 kunligini, 4 kunligini ko'rsatardim. Endi maqsad qildik, kunligini ko'rsatib boraman. Ya'ni siz bugundan bozorligingizni tayyorlang. Birinchi kun nonushtamga avsenkali quymoq, buni tayyorlanishini bir necha bor YouTube kanalimda ham ko'rsatganman. O'tib ko'rsanglar bo'ladi, agar tayyorlanishni bilmasanglar. Xo'p, obedda esa grechka va bulg'ur aralashmasi, ya'ni qaynatib pishirilgan salat, svej salat, kefir aralashtirilgan salatda. Xo'p, ichida mol go'shti ham bor, maydalab to'g'ralgan, juda ham mazzali. Qilib ko'ringlar, maslahatim. Xo'p, obedlikni qilganimizdan keyin xuddi mana shu tartibda Telegramdagi marafon ishtirokchilarimiz bilan ishlaymiz, savol-javob qilamiz kun davomida. Saminiski kaloriya qilib, menyu qilib bersangiz yaxshi bo'ladi. Xudo xolasa albatta, endi saminiski ham qilmaymiz, o'rtacharoq qilib beramiz. Unda holsizlanib qolasiz. Eng past kaloriya qilib bersak, ya'ni hozirgi startviy holatingizni hisobga olib, menyularni almashtirib ketaveraman opa. Nasib bo'lsa, kaloriyalaringizni, kilogrammlaringizni hisoblab, xudo xolasa 60 kilogram bo'lsa 60 kilogram bemalol mana shu 3 oy 3 yarim oyda yetib olasiz nasib. Mana shu o'rnatib tashlagan marafoningizga, ana qarab ishlaganda shunga chiqib qoldim.
Xo'p, amaga 300 bor ekan juda ham yaxshi. Har kuni ertalab nonushta vaqtida nonushtadan so'ng bitta-bitta kapsulani har kuni ichsangiz bo'ladi. Har kuni ertalab nonushta vaqtida yoki nonushtadan so'ng ichasiz bitta kapsula. Kechki ovqatga 200 gram abitda yegan ovqatimdan yedim. Tuxum bilan birgalikda 200 gram bir dona tuxum, zaytinyog'da qovurilgan va 100 gram salat bilan. Kechki ovqatdan so'ng yarim soat kardio qildim. Begoy darushkada. Albatta 20 daqiqa, hatto 20 daqiqa yarim soat kechki ovqatdan keyin shug'ullaning. Yengil-yengil mashqlar qiling yoki peshqam piyoda yuring. Birinchi kunimiz tugadi. Barchaga omad. Harakatdan to'xtamanglar. Albatta sizlar bilan birgalikda maqsadimizga erishamiz. Kun davomida piyoda yurganimiz 12257 qadam bo'ldi.